بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تعالى برچلرمزنا مبارك جمعة كندا بيت الله سر باسكن قدم لرمز اچون حسناتلر ياسن. بگن ربيع الأول آيني 19 كندر جمعة صحبت مزي موزوس كنستيتوسيا دولتچلگمز أساس دب نام لنگن. Hozirgi zamonaviy til bilan konstitutsiya deb nomlangan narsa bu qonun, qomus degan ma'noni anglatadi. Har bir davlat yer yuzida bugun mamlakat borki, o'zining qonuni bor, o'zining amaldagi qomusi bor. Mamlakatni mamlakat qiladigan narsa uning qonuni bo'ladi. Qonuni yo'q mamlakatda u mamlakat to'laqonli mamlakat hisoblanmaydi. Ma'lumingiz, 1991 yil mamlakatimiz mustaqillikka erishdi. U davrgacha biz sobiq Sovet Ittifoqi qonuni bo'yicha hayot kechirar edik. Mamlakat mustaqil bo'ldi, endi mustaqil mamlakatning o'zini qonuni bo'lishi kerak. Ana shu masala bo'yicha mutasaddilar ishlab 1992 yil 8-dekabr kuni O'zbekiston, mustaqil O'zbekistonning qonuni qabul qilindi. Endi O'zbekiston o'zi dunyo hamjamiyatida o'zining o'rniga, nufuziga, o'zining obro'siga, maqomiga ega bo'ldi va o'zining so'ziga ega bo'ldi. To'laqonli mamlakat deb hisoblanadigan bo'ldi. Avvalgi davrdagi Sovet Ittifoqi davridagi qonun bilan bizning mustaqil O'zbekiston davlatining qonuni o'rtasida osmon-yercha farq bor. Endi bu qonunda ana shu mamlakatda yashayotgan 130 dan ortiq millat, elatning an'anasi, ularning milliy qadriyatlari, diniy an'analari, urf-odatlari hammasi hisob-kitob qilinishi kerak bo'ldi. Chunki bu chiqarilgan qonun ana shu 130 dan ziyod yashaydigan millat, yashaydigan mamlakatda hamma millatni talabiga javob beradigan qonun bo'lishi kerak edi. Va ma'lumingiz, mamlakatda bir qancha din vakillari istiqomat qiladi. Ana shu din vakillarining hammasini talabi u qonunda qondirilishi kerak. Shuning uchun ana shu taraflarni hamma tomonlarini o'ylab, fikrlab, hamma millat vakillariga va hamma din vakillariga to'g'ri keladigan qonunni ishlab chiqib, xalqqa e'lon qilindi. O'zi qonun degani bu intizom degani. Alloh taolo dunyoni o'zi intizom asosida yaratgan. Inna xalaqna kulla shay'in biqadar. Alloh taolo biz hamma narsani o'lchovi bilan yaratganmiz dedi. Beo'lchov narsaning o'zi yo'q. Hamma narsani Alloh intizom bilan yaratgan. Hamma narsani tartib bilan yaratgan. Ma tara fi xalqir rahmani min tafavut. Rahmonning yaratgan narsalarda sen tafovutni ko'rmaysan. Tafovut degan ayb, kamchilik degan. Alloh taolo yaratgan narsalarda sen kamchilikni ko'rmaysan deydi. Hammasi tartib bilan, hammasi intizom bilan ana shu asosda yaratilgan. O'zi din, o'zi qonun asosida hayot kechirishlikka targ'ib qiladi. Dinimizda qonun qoida ehtirom qilinadigan darajaga ko'tarilgan. Chunki dinda intizom bor. Islomda intizom bor. Shuning uchun har bir mamlakat o'sha o'zini hurmat qiladigan,
ehtiromini qiladigan o'zini qonun qoidasi bo'lishi kerak. Uni qonunni hamma hurmat qiladi. Amaldormi, shohmi, gadomi, oddiy fuqaromi, talabami, ustozmi, hamma birdek u qonunni hurmatini qilish kerak. Shunda qonunni, mamlakat qonunini hurmati bo'ladi. Hamma ehtiromini qilish kerak va ana shu qonun asosida uni ehtirom qilgan holatda xalq hayot kechirishga o'rganish kerak. Shunda hamma ish o'zining maromida ketadi. Aksincha, u bilan hisob-kitob qilmasa, qonunni bilmasa, qonunga xilof ish qilsa, u odamni nazdida shakar bilan tuzni farqi yo'q. Chunki ikkalasi ham oppoq narsa. Unga farqi yo'q. Lekin qonun asosida, tartib-intizom asosida hayot kechirgan odamga farqi bor. Bu shakar, bu boshqa narsa, bu tuz boshqa narsa. Hayot uchun insonning hayotini tartibi uchun, intizomi uchun ana shu narsa kerak. Qonunimizda hozirgi amaldagi qonunimizda fuqarolarning vijdon erkinligi kafolatlangan. Xohlagan e'tiqodiga, xohlagan diniga e'tiqod qilish haqqiga, huquqiga ega. Boshqa e'tiqoddagi odamga e'tiqodni majburan singdirish taqiqlanadi. Majburan singdirish. Xo'p, islom bu to'g'risida nima degan? Alloh taolo Qur'oni Karimda la ikroha fid-din. Dinda ikroh yo'q. Ikroh degani majbur qilish. Dinda degani ayni islomda degan. Islomda majbur qilish yo'q. Islomga majbur qilib kiritilmaydi. Aynan o'sha qonunning o'sha bandi dinimizni shu ta'limotiga munosib. Alloh taolo Qur'oni Karimda "Valau sha robbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an afa anta tukrihun nas hatta yakunu mu'minin." Yunus surasida Alloh taolo marhamat qiladi. Agar Robbing xohlasa, yer yuzida yashaydigan hamma inson iymon keltirgan bo'lar edi. Sen odamlarni ular mu'min bo'lishlariga majbur qilasanmi? Wa ma li nafsin an tu'mina illa bi iznillah. Har bir nafs, har bir inson iymon keltirsa Allohning izni bilan iymon keltiradi. Mana bu oyat karimani payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga tasalli bo'lgan. Payg'ambarimiz butun hamma insonlarni mu'min bo'lishligini xohlar edilar. Hammani hidoyatga kirishini, iymon bilan musharraf bo'lishini xohlar edilar. Shunga haris edilar. Shunga tashna edilar. Qanida hamma mu'min bo'lsa degan istaklari bor edi. Alloh taolo iymonga kelishini, banda hidoyat topishini Alloh taolo o'ziga olganligini oyat karimada bayon qildi. Agar Robbing shuni xohlaganda hamma iymon keltirar. Yer yuzidagi hamma insonlar iymon keltirar. Demak, Robbing shuni xohlamadi degan. Bu degani nima degan? Bu degani iymonga kelishligini Alloh bandalarining ixtiyoriga qo'ydi. Dinimizdagi adolatni qarang. Iymonga kelishligini, din islomga kirishligini odamlarni Alloh ixtiyoriga qo'ydi. O'zlari tanlasin. Agar xohlaganda, Alloh xohlaganda hamma iymonga kelgan bo'lardi. Sen majbur qilasanmi odamlarni? Ular hamma bo'lishlari uchun sen hamma mu'min bo'lishi uchun majbur qilasanmi? Deb payg'ambarga xitob qilyapti. Payg'ambarimizga xitob qilyapti Alloh. Sen ularni majbur qilma demoqchi. Endi kim iymon bilan musharraf bo'lsa, Alloh taoloning irodasi bilan bo'ladi. Allohning xohishi bilan bo'ladi. Alloh shu bandiga saodatni ravo ko'rdi, iroda qildi, ana shu Allohning irodasi bilan, xohishi bilan bo'ladi. Demak, hidoyatga boshlash Alloh taoloning o'ziga havola. Innakala tahdi man ahbabta. Payg'ambarimizga xitob qilib, sen xohla, sen o'zing yaxshi ko'rgan odamni
hidoyatga boshlanmaysan dedi. Payg'ambarimiz amakilari Abu Tolibning hidoyatlariga juda haris, tashna edilar. Qaniydi amakim musulmon bo'lib ketganda. Alloh taolo oyat karimani nozil qildi. Sen yaxshi ko'rgan kishini hidoyatga boshlamaysan. Hidoyatga Alloh taolo boshlaydi dedi. Hazrat Umar roziyallohu anhu davrlarida bir nasroniyga kampir hojat so'rab keldi. Hojatini so'radi kelib. Shunda Hazrat Umar bandachilik bilan musulmon bo'lsang shuni hojatingni beraman dedilar. Haliga ayol orqaga qarab ketdi. Unda bo'lmaydi dedi. Shunda Hazrat Umar tavba tazarru qilib istig'for aytib, men buni dinga majbur qilib qo'ydimmi? Kechirasan deb Alloh taolodan Alloh taologa istig'for aytib tavba qildilar. Mabodo shu gap bilan men majbur qilib qo'ymadimmi deb. Ana shu bandi qonundagi ana shu band vijdon erkinligi kafolatlanadi bandi. O'sha dinimizdagi ana shu ta'limotga mos kelyapti. Va hokazo qonun bilan dinimiz ta'limotlarini bir qiyos qiladigan bo'lsak, ko'p o'xshashlik jihatlarini ko'ramiz. Wala taqtulun nafsallati harramallohu illa bilhaq. Alloh taolo Alloh harom qilgan nafsni siz o'ldirmang. Alloh o'ldirishni harom qilgan insonni siz o'ldirmang. Qonunda har bir inson, har bir fuqaro yashash huquqiga ega. Unga tajovuz qilishga, uni qonini to'kishga, uni o'ldirishlikka boshqaning haqqi yo'q. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam salasatun ana khasmuhum yawm al-qiyama. Rajulun a'ta bi thumma ghadar. Wa rajulun ba'a hurran fa akala thamanah. Wa rajulun ista'jara ajiran fastawfa minhu wa lam yu'tihi ajrahu. Rawahu al-Imam al-Bukhari. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam dedilar: Uchta odam bor. Qiyomat kuni men ularning xasmi bo'laman. Men ularning raqibi bo'laman dedilar. Uchta odamni qiyomat kuni men raqibi bo'laman. Bittasi va'da berdi-yu, va'dasiga xiyonat qildi. Va'dasini buzdi. Menga va'da berib xiyonat qildi. Ikkinchisi Hur odamni sotib pulini yedi. Hur odamni sotish harom. Hur odamni sotib pulini yedi. Qiyomat kuni men uning xasmiman, raqibiman dedilar. Uchinchisi shunday kishiki mardikor ishlatdi. Mardikordan to'la nasibasini oldi-yu, lekin mardikorning haqqini bermadi. Ana shu odamga qiyomat kuni men raqibman dedilar. Payg'ambarimiz raqib bo'lgandan keyin u odam qanday najot topishi mumkin? Men qarshiman o'sha odamga dedilar. Ana shu muborak so'zlarida hur odamni sotish mumkin emas ekanligi. O'sha qonunimizda insonni sotish, insonni odam savdosi taqiqlangan. Aynan shariatimizning bu ta'limotiga muvofiq. Shariatimizda ham shu narsa bor. Bir zamonlarda qulchilik zamoni bo'lgan. O'sha zamonda ham islom kelgan davrda yer yuzida qulchilik davri bo'lgan. O'shanda ham islom qancha ishlarda qul ozod qilishligini kafforat sifatida e'lon qilgan. Buni bu qilgan ishingni jazosi qul ozod qilishing. Qilgan ishingni kafforati shu qul ozod qilishing. Islom qulchilikka qarshi kurashgan din. Odamlar hur bo'lib yashasin deb talab qilgan din. Aynan ana shu ta'limotlariga bu qoida, nima bu qonun muvofiq keladi. Shuningdek kishining oilasi oldidagi majburiyati, o'zining yashab turgan davlatidagi rahbarga itoat, atrofidagi odamlar bilan bordi kelishi, ularning o'zaro munosabati hammasi qonunda o'zining joyini olgan.
Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam dedilar: "La tahasadu, bir-biringizga hasad qilmang." Jamiyatdagi insonlar o'rtasidagi munosabat. Bir jamiyatda yashab turgan insonlar bir-birlariga hasad qilmasin. "Va la tanajashu." Yolg'on ishlatib molni narxini ko'tarmang dedilar. Biror mol sotayotgan bo'lsa, bir odam kelib, dallol kelib, atayna narxini ko'taradi. Narigi odam eshitsin deb. Bizi bozorlarimizda bor shu narsa. Juda yomon narsa bu. Payg'ambarimiz qaytarganlar uni. "Vala tabag'adu, bir-biringizga bo'z va adovat qilmang, dushmanchilik qilmang" dedilar. "Vala tadabaru, bir-biringizga orqa qilmang, aloqani uzmang" dedilar. "Vala yabi' ba'dukum ala bay'i ba'din." Ba'zilaringiz ba'zilaringizni savdoingizni ustiga savdo qilmasin. Birov savdo qilib turgan bo'lsa, kelib ustiga qo'shilmasin. "Va kunu ibadallohi ixvona", ey Alloh taol, ey Allohning bandalari, bir-birlaringiz bilan birodar bo'ling. "Al muslimu akhul muslim", musulmon musulmonning birodaridir. "La yadhlimuhu", unga zulm qilmaydi. "Va la yakhzuluhu", uni xorlamaydi. "ولا يحقره" uni haqorat qilmaydi. "At-taqva ha huna" va yushir ila sadrihi 3 marrat. 3 marta "at-taqva ha huna", taqvo bu yerda deb ko'kraklariga ishora qildilar. Qalblariga ishora qildilar. Taqvoning joyi qalb. "Bi hasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu al-muslim". Kishini yomonligi uchun kifoya qiladi musulmon birodarini haqorat qilgani. Musulmon birodarini haqorat qilgani u odamning yomonligi uchun kifoya qiladi dedilar. Yomon odam haqorat qiladi. Yomon odam so'kadi. Yomon odam tahqirlaydi boshqalarni. "Kullul muslimi alal muslimi haromun damuhu va maluhu va irduhu". Har bir musulmon musulmonga haromdir. Uning qoni harom, moli harom va obro'si, sha'ni harom. Qonini to'kish harom. Molini nohaq olish harom. Va uni obro'sini to'kish harom. Mana bu narsalar dinimizdagi bu go'zal ta'limotlar qonunda o'z aksini topgan. Yurtda qabul qilingan davlatning asosiy qomusi ni samarasini bugun xalqimiz hayotida guvohi bo'lgan holatda hayot kechirmoqda. Uzoqqa bormaylik. Biz diniy hayotimizda bugun bo'lib turgan voqealar bilan bir tanishib o'tsak. 2017 yilning fevral oyida O'zbekiston Respublikasi prezidentining Imom Termiziy xalqaro ilmiy tadqiqot markazini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror. Bu tushimizga ham kirmagan. 27 martdagi O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzurida Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror. Buni hali qiladigan xizmatini, undagi dinimizga bo'ladigan foydalarni hali xalqimiz ko'pchilik tasavvur qila olmayapti. Endi xalqaro markaz ochilibdi-da. Buni orqasida inshaalloh qancha hali xayrli ishlar bor. Aprel oyida 2. Jahon urushi qatnashchilarini rag'batlantirish to'g'risidagi farmoni doirasida 73 nafar 2. Jahon urushi qatnashchilari prezident tomonidan ajratilgan mablag'lar hisobidan haj ziyoratiga yuborildi. Hammamiz ko'rdik. U otalarni o'sha jonlarini o'qqa tutgan, ikkinchi jahon urushida o'qqa tutgan otalarni hajdan kelganda kutib olingandagi ularning chehrasidagi xursandchilikni hammamiz ko'rganmiz. Ular bilan birga yig'lardikmiz. Ikkinchi
2017-yil 23-iyundagi O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzurida O'zbekistondagi Islom madaniyati markazini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror. Toshkent Islom madaniyati Hasan Imomda quriladigan. Bu chiqarilgan qarorlarga chet eldagilar aks sado beryapti. Chet eldagilar buni fahmlayapti nimaligini. Biz hali ko'pchiligimiz buni bilmayapmiz. İyul ayda qadimiy yozma manbalarini saqlash, tadqiq va targ'ib qilish tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori. Samarqandda Imom Buxoriy hadisshunoslik maktabi, Imom Maturidiy kalom ilmi maktabi, Farg'ona viloyati Marg'ilonda fiq maktabi, Buxoroda Bahouddin Naqshband tasavvuf maktabi, Qashqadaryoda Abul Mu'in An-Nasafi aqida ilmi maktablari tashkil etilgan. Shu yilning o'zidagi chiqarilgan qarorlar, shu yilning o'zidagi amalga oshirilgan diniy hayotimizdagi yangiliklar. Shuncha narsa. Bir yilda, shu yilning o'zida shuncha narsa. Ana shu qonun bilan yashab, ana shu qonunni hurmatidan o'shani bugun samarasi, mevasi o'laroq biz mana shu misollarni keltirdik. Biz bir davrlarda shu sohada ishlaganmiz. Bunday holatlar bo'lishini tasavvur ham qilmaganmiz, xayolimizga ham kelmagan. O'sha sovet davrida Mirarab madrasasida mudarrisman, o'qituvchiman. Oyligimni yarmi ketadi. Hech kimning oyligidan munchalik nalog olinmaydi. Lekin men diniy mudarris bo'lganim uchun oyligim yarmi ketadi. Tamg'a o'sha diniy fandan dars berganim uchun. Hozir biz boshqa fuqarolar nima to'lasa, biz ham shuni to'laymiz. Hammasi bir hozir. O'sha paytda sovet davridagi o'sha eski qonunlar bilan yashaganimizda masjid madrasalarini to'lovi, kommunal to'lov, masalan, svet, gaz bu narsaga to'laydigan bo'lsak, ishlab chiqarish korxonalari bor-ku. Ana shularni to'lov bilan to'lardik. Aslida masjid madrasalar xayriya ihsonga turadigan tashkilot. Tashkilotlar qancha to'lasa, boyagi ishlab chiqarish tashkilotlari, zavod, fabrikalar qancha to'lasa, shu bilan barobar to'lardik. Bizga juda qiyin bo'lardi. Hozircha hozir masjidlar oddiy uyda, xonadonda qancha to'lansa, shuni to'laydi. Madrasalar qancha to'lansa, xonadonimizda shuni to'laydi. Bu o'sha o'zimizni hayotimizdan misol keltirganimizda bu. Bunaqa ishlarni sana bo'lmaydi. Madrasalarni ochilishi, mana yana bitta ma'hadni, safiga yana bitta ma'hadni qo'shilishi. Bular xayolimizga ham, tushimizga ham kirmagan bu. Chunki u davrni bilmaganlar uni tasavvur qila olmaydi. O'sha davrni ko'rganlar buni qiyos qiladi. Bitta Mirarab madrasasi butun Sovet ittifoqi bo'yicha. Sovet ittifoqi bo'yicha. Hozir nechta madrasa? Hozir O'zbekistonda o'zida 9 ta madrasa, 2 ta ma'had, 1 ta universitet. Buni qiyos qilish kerak-da. Hikmatlarda keladi qivomu dunyo bi arba'ati ashyo. Dunyo 4 ta narsa bilan turadi. Bi ilmi al-ulama va bi adli al-umara va bi saxovati al-aghniya va bi da'vati al-fuqara. Dunyo 4 ta narsa bilan turadi. Birinchisi ulamolarning ilmi bilan. Ikkinchisi rahbarlarning adolati bilan. Uchinchisi boylarning saxovati bilan. To'rtinchisi kambag'allarning duosi bilan. Walaula ilmul ulama la halakal jahilun. Agar ulamolarning ilmi bo'lmasa jahillar halok bo'ladi. ولولا سخاوات الاغنياء لهلك الفقراء اگر boylarning saxovati bo'lmasa kambag'allar halok bo'ladi ولولا دعاء الفقراء لهلك الاغنياء اگر faqirlarning duosi bo'lmasa boylar halok bo'ladi ولولا عدل العمراء لاكل بعض الناس بعضا اگر rahbarlarning adolati bo'lmasa odamlar bazilarini yeb tugatadi. Qonun ana shu
podsholarning adolati, rahbarlarning adolati. Agar u qonun bo'lmasa, odamlar bir-birini yeb tugatadi. Buning misoli bugungi kunimizdagi ko'chalarda, ko'chada yo'l qatnovidagi belgilar. Tasavvur qiling, ana shu shaharda belgilarni olib tashadik. Nima bo'ladi? Odamlar bir-birini ustiga chiqib ketadi. Ana shu narsa bor, tartib bor. Ana shu narsa bor, intizom bor. Qonun bor joyda, qonun ehtirom qilingan joyda ana shunday tartib bo'ladi. Intizom bo'ladi va taraqqiyot bo'ladi. Obodlik bo'ladi. Insonlar o'rtasida hurmat, ehtirom bo'ladi. Hayotimizda qonunning o'rnini shunday. Shar'iy qonunlarni hurmat qilgan mu'min musulmonlar o'sha mamlakatdagi vaz'iy qonunlarning ham hurmatini qiladi. Shar'iy qonunlarni hurmatini bilgan mu'min musulmonlar mamlakatining qonuniga amal qilishni qilishda boshqalarga ibrat bo'ladi. Masalan, namoz o'qiydigan odam namoz o'qimaydigan odamga ko'chada o'sha yo'l harakatiga e'tiborida ibrat bo'lishi kerak. Masalan, namoz o'qimaydigan odam qizil chiroqda o'tib ketdi. Uniki ayb emas. Lekin namoz o'qiydigan odamdek ko'rinadi. Uniki katta ayb. U o'tsa ham qizil chiroqda o'tmasligi kerak. Chunki shariatni hurmat qilgan odam qonunni hurmat qiladi. Ana shuni yaxshi bilib qo'yishimiz kerak. Biz ibrat bo'laylik. Mu'min musulmonlar atrofga ibrat bo'lsin. Bilganiga amal qilsin. Qonunni hurmatini bilsin. Haj haqida diniy idora chiqargan fatvo bor ekan, mana shuni qisqacha qilib tanishtirib o'tsak, haj ma'lumingiz 5-chi farz islomdagi. Umrda bir marta qilishlik farz. Qodir odamga, nafaqaga borib kelishga qudrati yetadigan sog'lom odamga. Ana shu tomonlarni e'tiborga olib ko'p bu fatvoda tavsiyalar berilgan hajga boradigan odamlarni tayyorlash. Ba'zilarini o'g'il-qizlari hajga jo'natyapti-yu, o'sha otasi yoki o'sha onasi bu ibodatni qilishga tayyormi yo'q. Uni hisob-kitob qilmaydi. Hatto kasalni ham jo'natyapti. Bularni xayolida borib tuzalib keladi. Degan xayolni jo'natyapti, bular borib qiynalib qolyapti. Haj bu mashaqqat bu. Haj bu dam olish uchun qilinadigan sayohat emas, safar emas. Bu ibodat safar. Unda ancha-muncha mashaqqat bor. Samolyotni shunday olib tashlagan bilan ish bitmaydi. Minoda 5 kun chodirda yotiladi. U yerda paryostiq, partoshak yo'q. Ana shu 80-ga, 90-ga kirgan otamiz, onamiz yuborgan bo'lsak, ular ana shu tegida bitta sholcha, sholchada 5 kun chodirda yotadi. Chidaydimi yo'qmi? Uyida shunday parvarishda yurgan onaxon yoki otaxon. Shu bilan birga hajga borayotgan odamlar avvalambor o'zini o'nglash kerak. Hajni nima ekanligini bilish kerak. Hajni nima ekanligini bilmasdan borayotganlar ham bor. U ibodatdan nasiba olib kela olmayotganlar bor. Umrida bir marta nasib qiladi-yu, lekin quruq kelyapti. Shunaqalarni ham ko'rdik. Demak, ularni tayyorlash kerak. Har tomonlama. Hajning ulug' ibodat ekanligini, buni bunga musharraf bo'lguncha necha yil kutganligini, qadriga yetib borib ibodatni to'la-to'kis qilib kelayin. Boshqalarga ham yuk bo'lmasin. Boshqalarga ham tashvish bo'lmasin. Qiynalmasin, mana shu jihatlarni bugun e'tiborga olish kerak. Ana shu masala bo'yicha bir qancha tavsiyalarni, fatvolarni berganlar. Hajga borish uchun birinchisi, hajga borish uchun talabgorlarda hajning farz bo'lishi uchun xur, balig, oqil, sog'lom bo'lish hamda asliy hojatlaridan va qaytib kelgunicha oilasini ta'minlashga qodiradigan nafaqadan tashqari hajga borib kelishiga yetadigan mablag'ga qodir bo'lish. Shuningdek, yo'lning tinch va ochiq bo'lishi kabi zarur shartlarning mavjudligiga e'tibor qaratilsin. Bunda joylardagi imom xatiblar mahalla faollariga bevosita ko'maklashsinlar. Xizmatga biz tayyormiz.
ikkinchisi nafaqat moddiy imkoniyat, balki yurish turish va muomalada o'zgalarga ibrat hamda namuna ko'rsatgan ma'naviy yutuq, islom dinining avvalgi 4 arkonlarini ado etib kelayotgan fuqarolarning nomzodini hajga boruvchilar ro'yxatiga kiritishga e'tibor qaratilsin. Hali na namozni biladi, na niyozni biladi, na zakotni biladi, boshqasi bor. Olib borib qo'yib qo'yibdi hajga. Hech narsa bilmaydi. Avval haj aytdim-ku, oxirgi farz, 5-chi farz, 4 farzni ado qilgan bo'lish kerak. Uchinchisi, haj ibodati umr davomida bir marta farz ekanidan kelib chiqib, o'tgan yillar davomida haj ibodatini ado etishga muyassar bo'lgan fuqarolarning navbatini hajga bormaganlarga berish maqsadiga muvofiqdir. Adadi sanoqlik, shuning uchun borganlar bormaganlarga yo'l bersin. Borganlarni farz amali nima? Zimmasidan soqit bo'lgan. Buni hamma to'g'ri tushunish kerak. To'rtinchisi, hajga borish uchun talabgorlar sonining ko'pligi nuqtai nazaridan ro'yxatda turganlar yosh jihatdan va mahalla ahli orasidagi hurmat e'tiboriga ko'ra o'zaro bir-birlariga muruvvat qilishlari maqsadga muvofiq bo'ladi. Qarib qolgan odamlar endi mahallada hurmatlari baland, mahallani korlariga doim xizmatga shay. Yoshlar agar shu odamni mani o'rniga bir yil jo'nating, keyin yil men boraman desalar, bu yuksak hurmatga loyiq. Ana shu narsalarga e'tibor berish. Hajga borish uchun ro'yxatga kiritilgan musulmonlar haj ibodati to'g'risida to'liq ma'lumotga ega bo'lishlariga e'tibor qaratsinlar. Ushbu ishda imom xatiblar mu'min musulmonlarga amaliy yordam ko'rsatsinlar. Hajga boradigan niyatdagilar, o'sha ro'yxatga kiradiganlar bemalol chiqib imomidan masalalarni so'rab olaversin. 6-si, hajga borish uchun talabgorlar mahalladagi ma'naviy ma'rifiy ishlarda faollik ko'rsatishi, yoshlar tarbiyasida ularning turli jinoyatlariga qo'l urmasliklarida jonkuyar bo'lishi tavsiya qilinsin. Mahalladan tavsiya qilinadigan o'sha nomzodlarda ana shu jihatlarga qaraladi. Bu odamni xizmati qancha mahallada? Yoshlarning tarbiyasida bu odamning xizmati qancha? Ana shu jihatlarga qaratilsin. Bu o'sha o'tkazadigan komissiyaga yuklatilgan vazifa. Alloh taolo hamma niyat qilganlarni niyatlariga yetkazsin. Haramayn sharifayn ziyoratlariga Alloh taolo hammalarni muvaffaq aylasin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله پروردگار hammalarimizni bilganlarimizga eshitganlarimizga amal qilib ikki dunyoning baxtiga saodatiga musharraf aylagin. Ulug' kunlarda duo so'raganlar bor. Bemorlari bor ekan, bemorlarga jumla qatorida shifo komil ato ila. Farzandlarining salohiyati haqida duo so'raganlar bor. Parvardigor hammamizni farzand navaralarimizni o'zing salohiyatli qilgin, solih solihalardan qilgin, ikki dunyoda ne'mat qilib bergin. Farzand talablariga solih soliha farzandlardan ato aylagin. Qarzdorlariga o'zing g'oyibdan yetkazib, yuzlarini yorug' aylagin. Hojatmandlarning hojatlarini ravo aylagin. Boshlariga mushkulot tushganlarning mushkulotlarini kushoyish aylagin. Yurtga doim tinchlik, omonlik bergin. Sallallohu ta'ala ala khayri xalqihi Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رب.